السلام عليكم. اللي ما راسي تري سومي كان عازل على بارتي عايز يكون خير لي بسن. خب كوتشات لارم السطو ده مش كين لاولي سوق قصيد عاملة حاصل دور كوتشات لارم ما هي توقف سيزلا بس قلناش تبوش لاجان وتشوش كتير لان كوتشات لارم السطو ده مانا شن انا نود لان تاشا بس يجدي شوي لخولات تبلو بار لار شوي لشكون على كسر لجيو كلش لازم ممكن İti boklamız. Barısı da. Barlar yaşına tuttu. Hiç sonra kasarlı kişiye boş alamadılı yoğmanı köretken bir şeyler. İti boklamız. Turgan yerde ona güller işte boşlayamış. Yani. Pastı da nam, yukarısı da nam. Kullas kalan kuş atıcı. Ekşi yatay yok ona. İti boklamız etken bir şey ki ona güller tuttu. Ona bir ilerleyim ona. Gül boşlayam. Bana ne oldu demiş? Güllaştı boşlayam. Bana stuvalı boş var ondan kalın ondan kalın yani 3 yaştan ötken önce 4 yıkar hareket yaptı görünüşü yürüyem yakışık oğlattı yani atros gelen çıkarsın boşlayın kengi masala götürmüz kötülü gene savol beryapti gulni nega to'kyapti deb bizda ham gul to'kilishi bo'ldi gul to'kilishi asosan gul to'kilishi asosan bizda mana hosillar saqlab yurgan уже gul to'kilishi asosan yana takrorlab o'tamiz haroratni 25 dan oshishi va tagidagi namlik juda ham 50-55-ga tushib ketishi ko'pchilik aytganda mana hosillar sizlarda gulim to'kib tashlabdi deb mana hosillar saqlagan asosan tagidagi namlik 55-ga tushib ketadi birdan sug'orib yuboradi shunda hosilini to'kib yuboradi iloji boricha chanqatib sug'ormaymiz o'zi bizda namlik judayam me'yorida shuning uchun hosillarni to'kmagan 90% hosilini saqlagan inshaalloh har bitta novdasida hosili bor inshaalloh keyin qiziqadiganlar bo'lsa gollandskiy черный приз degan atirgulimiz bor mana ochilgani o'g'unchasi buham ochilgani ko'chatlarimiz sifatli barisiga garantiya beramiz azobnisida hech qaysi kasallanmagan bo'ydor hosildor ko'chatlar hisoblanadi turgan yerda gullab turibdi keyin bitta narsani aytib qo'yaman masalan ko'pchilikda shu xatolik bo'ldi gullab turibdi deganda ko'chatni 100% gullagan berolmaymiz azobnachi chunki e'tibor qilamiz mana bu ko'chatimiz gullagan lekin bunisi gullamagan sababi hali bunda hech qanaqa yurish yo'q mana bunda ham o'zi gul bor e'tibor qilsak gul bor lekin boshqalarda gul yo'q mana bunda ham o'zi masalan guli bor azobnachi mana e'tibor qilsak mana guli bor gullagan degani bitta ikkita gullaydi bu degani azobnachilar hosilga kirgan degani mana gullab turibdi mana e'tibor qilsangizlar bu degani hosilga kirgan degani 100% gulladi degani emas ya'ni yoshini 3 yoshga to'lgan degani mana e'tibor qilamiz jajjigina ko'chatimiz mana gullab turibdi уже mana jajji ko'chatimiz e'tibor qilamiz juda ham katta ko'chat mana gullab turibdi mana bu ko'chatimiz ham mana shu gullashga tayyorgarlik ko'ryapti e'tibor qilsak mana bu yerda ham ko'chatlarimiz уже gullashni boshlagan mana ko'chatlarimiz bizda yomon ko'chatni o'zi yo'q inshaalloh allohga hamdlar shukur mana ko'chatlar turgan yerida inshaalloh gullab hosilga kiradi borgan egasini inshaalloh ko'zini quvnatadi mana e'tibor qilinglar hosildorlik kichkinagina ko'chat
شنچال گل دیگه. خوب، آنها کوچک دارم از. تو گنجی ره، گل داشت وش لیاب تو. از اون مثلا، شوش لام از. مراجعت کلام از، کوچک لام از، آن وجود چیک لنجه. اوجه، اصل نه سخت از اون مثلا تو گنجی ره ما. اوجه. کوچکتر هم سونو جی چک لنجه، چون کم کل یابد، از زود نشده، ترکن یه روده، آسیل دارلیک آوجیده. یعنی اتروسی چکاریم، خالات، جدی، یهش خالات. نمیر لات، 90 قزلی، برزوت میشپر، 90 کیخ، 80 کودلی، برزوت میشپر، 90 کیخ لی، نمیر لگه، مراجعه کردم، کوچکتر هم سونو چک لنجه. حاصل دار سوق قچی دمی تاشکین اول کوچت لرمز سطوده ایتبار رحمت لیمان هرسی ترسان های کنال دویم خزمت انگیزده.